Salam aleykum, muhtaram kitobxon. Zahriddin Muhammad Boburning jahonga mashhur qomusiy asari Boburnomani hozirgi o'zbek adabiy tilida o'qiysiz. Boburnoma o'zbek mumtoz adabiyotining nodir yodnomasidir. Jahon sharqshunoslari Boburning kitobiga shunchalik qiziqadilarki, asar ingliz tiliga 10 marotaba tarjima qilingan. Boburnoma. Birinchi navbatda Shahanshoh Bobur, Padar Bobur, Lashkarboshi Bobur, Samimiy Bobur, Saxovatli Bobur, Haqqo'y Boburning umri tarjimai holidir. Dunyo olimlari jahonning yirik imperatorlariga qiyoslab, yakitillik bilan uning dilbar shaxsligini ta'kidlashadi. Boburni o'qisangiz, Bobur haqida ko'p seriyali kino ko'rgandek huzur qilasiz. Muhimi, Bobur shaxsiga sizda havas uyg'onadi.